Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Arab tilida harflarni yozilishini o'rganamiz. Bugungi harflarimizdan birinchisi bu jim harfi. Jim harfini yozishda nimalarga ahamiyat berishimiz kerak? Daftar katagida demak bir katak chiziq bo'ylab qaytadi va qayrilish boshlanadi. Bu tarafi daftar chizig'i bilan paralel bo'lishi kerak. Bu qismi bilan mana bu qismi ham to'g'ri kelish kerak. Ana endi mana ikki katak bordik, bir katak orqaga qaytgandan keyin qayrilish boshladik. Mana aga bu hey harfi bo'ldi. Hoy hutti deyiladi. Agar shu shaklni yozib ustiga nuqta qo'yadigan bo'lsak, xo harfi vujudga keladi. Ana endi navbatdagi harfimiz ayn harfini o'rganamiz. Unda so'roq belgisini teskarisi mana qo'lni uzib olamiz va mana bu joydan qo'yib yana ikki katak boramiz. Mana bu masofa ikki katak bo'lish kerak va orqa qismi bir tekis chiqish kerak. Bu tomoni ham yoki ikkinchi tarafi ham chiqib ketib qolishi kerak emas. Mana. Bu yog'i qayrilmaydi, tekis turaveradi. Daftar chizig'i bilan paralel bu. Ustiga bitta nuqta qo'ysak, demak g'ayn, g'o bo'ladi. Ana endi bugungi darsimizni yana bitta harfi bu lom alif harfini o'rganamiz. Bunda ikki katakni ichida mana shu burchakda D ni hosil qilib olamiz va tepadan alifni tushirib mana bu joyga ulab qo'yamiz. Mana D ni hosil qilib oldik va olib kelib mana bu joyga ulab qo'yamiz. Lom alifni yozilishi. Agar mana shuni daftar katagi deb hisoblasak, mana burchakda D ni hosil qilib olamiz va mana bundan to'g'ri tushirib, mana bu joyga ulab qo'yamiz. Mana shu bilan, demak, 19 ta shakl nihoyasiga yetdi. Inshaalloh, keyingi darsda harflarni qo'shib yozilishini o'rganamiz.